Yaqin bir zamana kadar insanlar bu haqqa cinsiyet ana tarafidan beriladi deb qaraydi. Yoki undaq bo'lmagan taqdirdami, ana va dadadan kelgan hujayraning barobar jinsiyat shakllantirilganligiga gumon bilan qaraydi. Ammo bu haqda Qur'oni Karimda farqli ma'lumot berilmoqda va erkak kishilikning ana rahmiga to'kilgan manidan borliqqa keladiganligi bayon qilinmoqda. Allah to'kilgan manidan bir jup erkak bilan kishini yaratdi. Qur'oni Karimda bayon qilingan bu xabarning to'g'ri va rostligi kundan kunga rivojlanayotgan meditsina ilmi sohasidagi gen va mikrobiologiya mutaxassislari tomonidan isbotlandi. Jinsiyatning butunlay erkakdan keladigan mani hujayralaridan shakllanadiganligi, ayollarning bu hodisada hech qanday rolining yo'qligi meditsina ilmi sohasida yangidan bayqaldi. Jinsiyatning belgilanishidagi omil xromosomdan iboratdir. İnsanning qurilishini belgilaydigan 40 dona xromosom bo'lib, bilan ifodalanadi. Bunun sebebi xromosomlarning bu hadislarga o'xshaganligidan kelib chiqqan. Voy erlik, X bo'lsa kishilik genini taşıydı. Bir insanın şekillenishi ayolda bar bo'lgan jup holatdagi bu xromosomlardan, ya'ni birining ikkinchi birisi bilan birlashishidan boshlanadi. Ayolda tuxumlashish bosqichida ikkiga ayrilgan jinsiyat hujayralarining har ikki parchasida X xromosomi mavjuddir. Shuning uchun erkakda ikkiga ayrilgan jinsiyat hujayrasi X va Y xromosomlarini o'z ichiga olgan ikki farqli spermini maydonga keltiradi. Ayolda bar bo'lgan X xromosomi agar erdagi X xromosomini o'z ichiga olgan sperma bilan birlashsa, tug'ilgan buvoq qiz bo'ladi. Agar Y xromosomi o'z ichiga olgan sperma bilan birlashsa, u chaqda tug'ilgan buvoq o'g'il bo'ladi. Ya'ni tug'iladigan buvoqning jinsiyati erkakda mavjud bo'lgan xromosomlardan qaysisining ayolning tuxumi bilan birlashadiganligiga bog'liqdir. Haqiqatanmi gen ilmi o'tirg'a chiqqanga qadar, ya'ni 20-asrgachilik yuqoridagilarning hech birisi bilinmaydi. Aksicha, nurg'un madaniyatlarda tug'iladigan buvoqning jinsiyatining ayol kishining vujudi tarafidan belgilanadiganligidan iborat bu ko'z qarash keng tarqalgan edi. Hatto bu sababdan qiz tuqqan ayollar tanqid qilinadi. Halbuki Qur'onda insonlarga gen ilmining kashf qilinishidan 13 asr ilgari bu asossiz ko'z qarashni rad qiladigan ma'lumot berilgan va jinsiyat manbasining ayoldan emas, balki erkak tarafdan keladigan mani ekanligi bildirilgan edi. Qur'onning insonning shakllanishi haqida bergan ma'lumotini tadqiq qilishni davomlashtiradigan bo'lsak, oldimizga buningdan texmi muhim mo'jizalarga qarshilashamiz. Er tarafdan kelgan sperma ayoldagi tuxum bilan birlashgan chog'da tug'iladigan buvoqning asosli qismi shakllangan bo'ladi. Biologiya ilmida zigot deb tanishtirilgan bu xil yolg'iz hujayra hech qachon yo'qolib ketmasdan parchalanib ko'payadi va oxiri kichik bir go'sht parchasi shakliga kiradi. Faqat zigot bu xil cho'ngishni boshliqda amalga oshira olmaydi. Balayotqu pardalariga yepishish orqali o'zida bor bo'lgan ta'sirlarning yordami bilan tuproqqa yerlashgan yiltizlarga o'xshash shu o'ringa chaplashidi va bu bog' soyasida o'zining o'sib yetilishi uchun kerakli deb qaragan moddalarni onaning vujudidan imalaydi. Mana bu yerda Qur'onning intayin muhim bir mo'jizasi o'tirg'a chiqmoqda. Allah Taala Qur'onda baliyatquda cho'ngishga boshlagan zigotdan xabar berib, alaq kalimasini qo'llanmoqda. Yaratgan Parvardigorining ismi bilan o'qig'in. U insonni laxtaqandan yaratdi. O'qig'in. Parvardigoring eng karamlikdir. Alaq kelimesining arabchadagi ma'nosi bo'lsa, bir yerga esilib turgan narsadir. Hatto bu kelimening asli uqumi badanga chaplashib olib, u yerdan qon shuraydigan bir xil hasharat degan ma'noni bildiradi.
Shubhasizki, ana rahmida o'sib yetilayotgan zigot uchun bu qadar uyg'un bir kalimaning ishlatilganligi hargizmi bir tasodifiylik emas. Bu ahvol Qur'oni Karimning butun mavjudotning yaratuvchisi bo'lgan Alloh tomonidan nozil qilinganligini yana bir qatim isbotlamoqda. Qur'oni Karimda insonlarni o'lgandan keyin tirildirishning Allohga intayin oson ekanligi tushuntirilib, insonlarning xususan barmoq uchlariga diqqatimizni bo'rab mundoq deydi. Undaq emas. Uning so'naklarini jam qilamiz. Uning eng inchika va eng nozik bo'lgan barmoqlarini asliga keltiraymiz. Barmoq uchlarining alohida ta'kidlanishi intayin ma'nilikdir. Chunki butun insonlarning barmoq izlari butunlay o'zlariga maxsusdir. Hozir yer sharida yashayotgan har bir insonning barmoq izlari bir-biridan farqlanadi. Hatto tarixdan buyon dunyoga kelgan insonlarning barmoq izlari bir-biriga o'xshamaydi. Mana bu sababdan barmoq izi har odamga maxsus nihoyat muhim bir salohiyat guvohnomasi hisoblanmoqda va butun dunyoda bu maqsadda qo'llanilmoqda. Ammo hammadan muhimi barmoq izi alohidaliklarining 19-asrning oxirlarida kashf qilinganligidir. Uningdan burun insonlar barmoq izini hech qanday bir xususiyati va ahamiyati bo'lmagan siziqlardan iborat deb qarab kelgan. Biroq Qur'oni Karimda u mezgilda hech qanday bir kishining diqqatini tortmagan barmoq izlari ta'kidlanmoqda va bu izlarning zamonimizda bilingan ahamiyatiga diqqatimizni qo'zg'amoqda.